Ola yaxshimi, yaxshimi? Kim bolam? Qarindoshlar bilan ko'rish. Ona assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsiz, dorilaringizni ichyapsiz, nima bo'lyapti? Hammasi yaxshimi? Charchamayapsiz, yaxshimi? Charchamayapsiz. Yangasi yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qanday yaxshi tug'ib oldingizmi? Tug'dingizmi o'zi? Nima bo'ldi? Katta bo'lishyaptimi? Shukur tog'a, siz qanday yaxshi yuribdimi? Mollaringiz nima bo'lyapti? Katta bo'lyaptimi? Shukur, shukur, hammasi yaxshi, shukur tog'a. Sen qandaysan, yigitcha? Yaxshimisan? Charchamayapsanmi? O'qishdan nima bo'ldi? Yerga tegdingmi? Tegmadimi? Nimaga tegmading? Nima bo'ldi o'zi? Pochta siz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bo'ldimi? Yana nafasim yetmay qoldi. Qarindoshlar tugadimi? Yo'q, bolam. Ana mo'ming keldi. Tur mo'ming bilan ham bir so'rashib qo'y. Nima qilyapsiz? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bemalol chiqib oldimsiz. Banchaga yotibsiz, nima bo'ldi? Kirishingizni oldirdingizmi? Yo'q! Yaxshi keldingmi? Bo'ldimi? Qarindoshlar tugadimi? So'rashaverib nafasim yetmay qoldi-ku. Hali tugagani yo'q. Tog'ang kelgan. So'rash. Ey, tasdiqman. Kim yoqa? Qani jiyanim keldimi? Jiyan yaxshi keldingmi? Sen jiyanim yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Yaxshi salomat keldingmi? Bojaning ichkina bo'ladi, katta bo'ladi, qaytibsan-ku. Ishlaring yaxshimi? Salomatliging? Bo'ldimi? Tugadimi? Yo'q, qayda tugaydi? Katta halam keldi, tur so'rash. Bir gap aytaymi hammanglarga? Eshitinglar. Onasini emsin, biz 2 soatdan beri so'rashib yotibmiz. Anu yaponiyaliklar robot yaratyapti. Biz 2 soatdan beri bir-birimiz bilan so'rashamiz. Yet qarindoshingga.